hammadan fast foodchilarga yaxshi bo'ldi. Karantinda fast foodlarga ehtiyoj katta. Nima dedingiz, Lutfo opa? Uf, batareyam tugadi. Suvim ham tugadi. Hamma yaxshi narsa tugaydi, lekin mani xuddogim tugaymaydi. Nimaga? Men bilaman. Nima? Xuddog ishga kelgan bolalar birinchi mani ko'rib, keyin xuddog yishadi. O'l suyilmay, xo'pmi? Xuddog ishga kelgan bolalar xuddog yedi ketadi. Ichsani ko'rmaydi. Ko'z uchib turgani yo'q. Xuddog shirin. O'zi sizning yoningizda ishlaganimdan ko'ra Instagramdan tezroq akkaunt ochganimda baxtim ham ochilib ketarmidi. Siz Instagramda akkaunt ochguningizcha hayotda ko'zingizni ochganingiz yaxshi, tushundingizmi? O'rgandim sizdan. Sizdan oldin ishlagan qiz baraka topsin, yaxshi ishladi. Baxtini topdi, turmushga chiqib ketdi. Voy. Akkaunt ochsam deymi? Voy, baraka top. Zo'r g'oya keldi. Mashin kallangni miying bo'lmasa ham, tiring yaxshi ishlab turadi, yaxshi gaplar gapirasan. Bo'ldi, men ham topdim. Endi men ham Lutpinisa Hotdog Official deb akkaunt ochaman. Tushundingmi? O'sha akkauntingizga meni ham qo'shib qo'ying. Ha? Agar yana bitta hotdog olsangiz, qo'shib qo'yaman, xo'pmi? Xo'p, xo'p, olib keling. Mana yaxshi, baraka. Ko'rding? Yana bitta mijoz ko'paydi. Hozir bor beramiz. Xo'p. Uzr, kechirasiz. Sizlarning gapinglarni eshitib qoldim. Siz yana xuddog zakaz qildingiz? Ha, zakaz qildim. Bilasizmi, hali bir kishiga ikkita xuddog og'irlik qiladi. Sizga boshqa berishadi. Rahmat. Ha, hali ha, shu ham o'zing qolsin. Ha. Rahmat. Mamarayim abjiri ilg'or jurnalistlardan o'rnak olib, uydan turib ko'rsatuvlar tayyorlayapti. Uyda qoling deb gapirsak-ku, o'zimiz ishda bo'lsak bo'lmaydi, deydi u. Assalomu alaykum. Men Nosirxon. Ko'chada koronavirus degan balo xavf solib turgan paytda biz uyda karantinda o'tirib, immunitetimizni qanday qilib ko'tarish haqida bosh qotiryapmiz. Tezkor xabarlar muxbiri abjiri, ha, Mamarayim abjiri bu haqda bizga o'z bilgan maslahatlarini beradilar. Biz hozir mana onlayn tarzda ular bilan bog'lanamiz. Mamarayim Abjiri. Mamarayim Abjiri. Labay eshityapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nosirxon, men sizni eshityapman. Bilasizmi, mana immunitetimizni uyda o'tirib ko'tarish haqida nima maslahat bera olasiz? Bilasizmi, Nosirxon, men sizga maslahat beraman. Albatta, immunitet baquvvat bo'lish uchun birinchi o'rinda taomlanish kerak. Odam yurish kerak emas. Albatta, och yurish kerak emas, ovqat yeyish kerak. Ertalab turganingizda birinchi taomingiz albatta bitta piyolada sizga novot choy kerak bo'ladi. Siz albatta novot choyni ichishingiz kerak. Och qoringa. Albatta, och qoringa va albatta taomlanishingiz kerak bo'ladi. Ertalab agar iloji bo'lsa xasib yeng. Xasib bilan novot choy va albatta yopgan non juda ham immunitetni baquvvat qiladi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan, masalan 8 da ovqatlangan bo'lsangiz, 9:30-10 larda ham ikkinchi taom, ya'ni norin yesangiz bo'ladi. Norinni albatta iloji bo'lsa qasini suvlari qaynatilgan suvlari bilan qo'shib yesangiz, manimcha nur ustiga alo nur bo'ladi, odamni immuniteti baquvvat qiladi. Bu ikkinchi taom. Albatta 3-chi taom o'z o'rnidan albatta tushlik vaqtiga to'g'ri keladi. Sizga maslahatim tushlik vaqtida shilpildoq ovqatini, ana 5 barmoq deydi-yu, ana shuni yeganingiz ma'qul bo'ladi. Xamirni yuqoriroq qilib yoyib. Albatta, albatta. Albatta ana aytganimdek, qazini suvlari qaynatilgan suvlariga aralashtirib, iloji bo'lsa molli tillarini to'rab, mazza qilib yesangiz, chunki molli tilida immunitetni ko'taradigan juda ham yaxshi bir xususiyati bor. Shuni maslahat beraman. Qonni ham ko'paytiradi. Albatta, qonni ko'paytiradi, immunitetni baquvvat qiladi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan 3:30-4 larda yana 4-chi taomlanishingiz bo'ladi, ya'ni osh yesangiz bo'ladi. Nima uchun osh deyapman? Chunki oshni kechga yesangiz qoringa botadi. O'shaning uchun iloji bo'lsa 4:30 larda, shu 3:30-4 larda baquvvat qilib oshni yeganingiz ma'qul bo'ladi. Bedananing tuxumlari bilan, yaxshi qalampirlar bilan, keyin achichuq qilib, pomidor bodringlarni to'rab mazza qilib yesangiz immunitetingiz baquvvat bo'ladi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan 6:30-7 larda yana bir taom,
ya'ni kechki taom bo'ladi. Bu 5-chi taomlanish menimcha. 5-chi taomlanish bo'ladi. Albatta unga siz bitta dimlama qilib yesangiz juda ham chiroyli immunitetni baqot qiladigan taomlardan bittasi dimlama. A, dimlama, karomlar solib. Albatta, karomlar solib, unga kartoshkalarni to'rab dimlama. Bilasiz, karomda juda katta vitaminlar bor, vitaminga boy. Albatta sizni baqot qiladi, immunitetingizni baqot qiladi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan 6-chi taom albatta soat 7:30-8 lariga ovqatlansangiz bo'ladi. Endi kechki taomga iloji bo'lsa bir qaynatma. Ertalab soat 8:00 dan o'rningizda turganingizda iloji bo'lsa ana shu qaynatmani qaynatib qo'ysangiz, soat kechki payt soat 8:00 ga shu qaynatma sho'rvani ichsangiz bo'ladi. Uzr, uzr, aniq abjiri gapingizni bo'laman. Bu qaynatma nima go'shtdan bo'lgani yaxshi? Iloji bo'lsa qaynatma albatta qo'y go'shtidan bo'lgani yaxshi. Chiroyli qilib qaynatmaga keyin piyozlarni to'rab, uni yesangiz, murchlarni solib, bu ham bir baqvat taomlardan biri hisoblanadi. Albatta, kechga nima desa bo'ladi, 9:30-10 laga yotishdan oldin yana taomlansangiz ham bo'ladi. Ya'ni ikki shashlik yesangiz, agar iloji bo'lsa tovuqlik, birinchisi nima desa bo'ladi, qo'y go'shtidan bitta shashlik yesangiz, u ham bir chiroyli sizni baqvat qiladigan, immunitetingizni baqvat qiladigan taomlardan biri bo'ladi. Yotishdan oldin va albatta shashlikni yana bir bor aytaman, novat choy bilan ichsangiz, yesangiz juda ham zo'r bo'ladi va immunitetingiz baqvat bo'ladi. Buni maslahat beraman, hozirgi paytda karantin vaqtida uyda o'tiring, taomlaning va immunitetingizni baqvat qiling. Ko'chaga chiqmang. Albatta, ko'chaga chiqmang. Uyda mana shu taomlarni yeb, bemalol tayyorlab, o'zingiz iste'mol qilsangiz bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Bu maslahatlarni sizga Mamarayim Abjiriy berdi. Sizlar bilan keyingi efirlarimizda ko'rishguncha sog' omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Abjiriy. Qo'yli, shuncha taomni nomini aytdingiz. Yaxshimi? Immunitet baqvat qiladi. Qo'yli. Qornlarim ochib ketdi eshitib. Bu nasi yedi? Mana ham qornim ochdi. Ana pechenye bilan choy bor, choy ichamiz pechenye bilan. O'zi ertalab nonushtaga ham pechenye bilan choy ichdi. Ha, mayli, ana bor tuxum qaynatib qo'yganman, tuxum yeymiz, yuringmi? Bu chollarni qarang. Qariyalar besabab ko'chaga chiqishmasin deyilishiga qaramasdan, mahalla bolalar bilan varrak yasab o'ynab yurishibdi-ya. Shu ishni bekor qilyapsiz-da, bozor bo. Bozor. Ha, uchadi. Tort, tort. Uchadi, hali uchadi. Tort, tort bozor. Tort. Bozor. Voy, skori. Skori. Sizga unaqa ortiqcha harakat qilish mumkin emas bu yoshingizda. Ha. Mümkün mü sizge mi? Ha! Ha siz dostumsuz? Ha! Ha yetmişsin mi şunu? Ayttım, yugurma, yugurma, sekir dedim. Ha yugurma dediğim mi? Ha! Arkamdan yugur, bazar yugur diken kim? Kimdir dedim. Ha, hakikaten. Bol. Mayli, sağ olasın. Rahmet balam. Ha. Rahmet. O zine kucaklı selam. Ey! Otur çare. Tam mezi cahideyken. Uy! Hayır, kara çare. Ha! Misistra ne mi dedi? Misistra mez? Ha! Bu mesestir, ası yok. Ne dedin mesestir? Şimdi, böyle yaşları anca ulgayıp kaldı, yugurmasınlar dedi. Bozor. Yaşlıginde ketmanı resa uçardı. Karagazı vara yine uçma yaptı. Çay içesen mi? İçemem. Yürük ettik. Çayhaneye varamız. Kalka varamız başka. Vara yine kanı. Bolla uxlatib ketibdi-yu. Ha, kerakmas. Karantin deb uyda qattiqroq o'tirib olgan Shoiraxon muallima bugun yurak betlab uchrashuvga chiqdi. Karantin sizga aytsam, oila qurishning ayni payti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshi. Xush keldingizmi? O'zingiz yaxshimisiz? Sanjara? Ha, Sanjara. Men Shoiraxonman. Beye tanışkanım ne yapayım? Ben hem kursanımdan tanışkanım. Yakışık geldiniz mi? Yakışık mı? Selamat günün. Soru gene ayıp yok. Kaç işliyorsunuz? Maliye de işliyim. Maliye yerde? Maliye, institüde. Haa, Maliye institüde mi? Kasbımız bırakırken. Haa, yok. Ben hem okuduğum için mi? Hatta? Ben hazır, aldım, mektepte ders verirdim. Hazır şimdi Aligah'da işliyim. Okuduğum için ders veririm. Yakışık. Siz yakışık mısınız? Doğru şükür. Şimdi ben sizi... Tabiat qo'yniga chaqirganim sababi karantin, o'shaning uchun hamma joy yopiq, restoranga ham chaqiravardim, restoranlar ham yopiq, tag'in non to'g'ri tushunmay. Yo'q, o'tira olmayman, meni dotvoy soladigan qizlardan emasman. Menga tabiat yoqadi. Tabiat yoqadi shu.
Endi men bitta iltimosim bor. Eting. Agar qarshi bo'lmasangiz, maskangiz yetsa bir-birimizni ko'rsak. Endi qarshi bo'lmayman. Qaraq iltimosligiga qarabdi endi. O'sha kecha ham bitta bola menga turmushga chiqasmiz deb varibman. Yo'q, chiqmadim. Hali chiqmadim. O'shanga siz bilan uchrashuvga chiqdim. Qaraq iltimos. O'sha qarshi bo'lmasangiz, maskangiz yetsa bir-birimizni ko'rsak, 1.5 metr uzoqlikda. Yo'q, karantin ku endi. Endi 1.5 metr emas, bo'ladi mana shunda. Ha, bo'ladi. Ko'chiraymi? Mana. Uy, nima bu? 24 yoshmisiz rostdan? Ha, 24 yoshga to'lganimga atigi bir kunda. Yo'q, bir oymi? Ha? Yo'q, bir oy emas. Bir bittagina. Bir yilmi? Yo'q. Ha. Bitta muchal bo'ldi. Ha, bitta muchal bo'ldi. 24ga to'lganimga. Endi hozir qo'ysangiz sen shunaqa. Men xo'sh shundan telefonga gaplashib yozib kelaman. Kuting, xo'p? Kelasizmi? Marhamat. Men kutib turaman. Gaplashib oling. Xo'p. Sağ ol. Faydası yok. Oldindagi bo'ladi. Jumakaning 1-2 bo'lmadi-da. Lekin ko'z tegmasin karantin bo'lsa-da, savdo to'xtagani yo'q. Axir elga hamma mahsulotlar yetkazib berilish kerak. Inchunun go'sht ham. Kep polvon. Uydagilar chiqarishdi. Bozor qilib kelgan deb. Katta bo'lib qoldi endi eshitdi. Haliga Juma aka odam katta bo'lganini qayerdan bilsa bo'ladi? Odam katta bo'lganini olmoqchi bo'lgan mahsulotingni har birini pulini go'sht puliga hisob kitob qilsang bo'ldi katta bo'lganini bilasan. Tushunmadim. Tushunmadim. Bo'pti. Bo'lmasa yetib. Sevgan qizing bormi? Ha, endi bor. Katta bo'lsan o'zi, yana katta bilsa bo'ladi deysan. Mana qara, sevgan qizing bilan kinoga tushmoqchi bo'lsang, ha? Bilet obering deydi, to'g'rimi? To'g'ri. Tosh bitta bilet yarim kilo go'shtning narxiga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Ha. Ana endi ikkita bilet olsak 1 kilo go'shtning narxiga to'g'ri keladi. Ana shu kunni, kiloni, go'shtning narxini o'ylagan kuning katta bo'lganing. Tushundingmi? Ha, endi tushundim. Unda menga 4ta biletni narxida go'sht bering. Qaysi kinoga? Ey, qaysi ovqatga? Uyda nima ovqat so'ramadimi? Ana shuni chakki qilsan. Sonra mantı bulsa onge goşt suya kereyemez, lahım goşt buladı. Hoş, sanki lahım goşt bir akalı ya? Ali, Cuma ki koy vereyim mi? Koy goşt almakçıydım. Rastan mı? Bottu. Koy goşt yok. Uzur ake. Salam ben boy. Uff. Maşkanı trilik deyem satanma kendim, suyibem satanmıyım maşkanı. Heee. Yo'qki. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Bishtek qisganman. Nimaga? Sho'rvaga osh. Ay, yo'g'e. Steak qilasizlarmi? Nimaga olib bering? Yo'g'e. Menga go'sht kerak emas. A, nega go'shtga qarab turding hozir? Yo'g'e, hozir cho'nchagimda pulim yo'q edi, to'g'risi. Chiqsi yo'q. A, talabamisan? Ha, ha, talabaman. E, umringdan baraka top. Men ham talaba bo'lganman. Go'shtsiz ovqat yeyish nimaligini bilaman. Xohlasang, men senga 1 kilo go'sht beraman. Mhm. Duo qilsang bo'ldi. Men ham bolam senga o'xshab talaba bo'lsam. Kelishdikmi? Ha, yo'g'e. Poka shart emas. Kerak emas. Stipendiya ham chiqqanda olarman. Yo'q, mayli, rahmat. Tekinga beraman deyapman, ey. Hey. Obbo, mashka, seni tekinga ham go'shing ichib olmayman. Sharof oshpaz ham ish to'xtagan bo'lishiga qaramasdan, yetkazib berish xizmatining avjiga chiqqanidan xursand. Shogirdi hurmatga kun bermaydi-da, lekin mana marhamat, kelinglar. Oshxonam. Juda shinam, yaxshi. Suv. Gaz. Xonadonda bemalol hamma produktlarni olib qo'ysanglar bo'ladi. Nima tayyorlab berasizlar? Biz birinchisiga, bilasizmi, frikadelkalik sho'rva qilamiz. Ikkinchisiga dolma. O'lma. Dolma. Dolma tayyorlaymiz. A, desert bo'ladimi? Bo'ladi. Desert kirma tayyorlaymiz. Desertga hali qora to'rt. Ketganmiz. Rangi qora to'rt. Qora shokoladli to'rt bo'ladi. Juda ham yaxshi. Mayli bo'lmasam sizlar bemalol qilib anaqa qanchada tayyor bo'ladi? To'rtim 2 soat. 1 soatda. 1 soatda. 1 soatda tayyor bo'ladi. Bo'ldi, rahmat. Bemalol bo'lmasam tayyorlab, men chiqaman yana, xo'p? Mayli, salomat bo'ling. Bo'ldi. Xo'sh, ustoz, shu ish yaxshi qildingiz. Nima? Mana hali dastavkiga ovqat yubormaymiz, o'zimiz kelib ovqat tayyorlab beramiz. Endi nima chora, hozir karantin. Hammani uyiga borib, albatta tayyorlab berib, xursand qilib ketamiz. Voy. Xo'sh, masalliqlarni oldingmi? Ha, mana ko'rib turganingizdek,
Mana mayda mayda bo'lgan bodringlarni olib oldim o'zim bilan. Masalliqlar esa mana. Bo'pti, tez ol. Qalay o'xshadimmi? Nimaga? Nimaga emas, kimga? Burakka o'xshadim, burakka. Kimga? Burak. Haqiqiy buraksiz. Burak emas, burak. Burak. Haqiqiy burak. Qornila. Salomat bo'ling. Nimaga? Planshet ko'rmadingizmi? Ha, yo'q, yo'q, ko'rmadik planshet. Mana shu zalda qoldirgan bo'lsam kerak. Balki, balki. Balki. Ustoz, xayroman. Planshetini bizdan oldingizdan ham qidirarmi? Yonida obyusi bo'lmaydimi? Bilasanmi, shogird? Aslida u planshetini qidirib kirmadi. U bizni tekshirgan ekardi. Tushundingmi? Planshet bir bahona, to'g'rimi? Ana. Qanaqa ishlar kim bular, nima ish qilyapti deb tekshirganda. Shuni bilib qo'y. Demak, bir narsani uy egalari bahona qildimi? Bu degani seni tekshiradi. Ana bo'ldim. Ustoz, sinibdi. Nozik ekan. Sinibdi. Ba, yub joyiga qo'yib qo'y. Qobula. Karantinga hamma qatori qariyalar ham qattiq amal qilishlari kerak. Ma'prat aya ayniqsa bu borada faol. U nevaralarini atrofida to'plab, ularni darslarga bosh-qosh bo'layapti. Ha, yaxshi. Baraka topsin diyona. Buja. Xo'p. Keling, maktab o'ynaymiz. Maktab o'ynaymiz? Ha. Har kuni bir xil o'yin o'ynab charchadim. Boshqa o'yin o'ynaydik. Axir o'zingiz aytdingiz-ku, telefonda o'ynab bekorchilik bilan shug'ollangandan ko'ra. Bo'ldi. Mahmadonali qilma. Bir og'zida to'pponchasi bor, ay. Bir narsa sen sraz javob beradi. Bo'pti, qani o'ynaymiz. Bula qol. Xonada 3 ta mushuk bor. Qani? Qani mushuk? Ha, esim qursin, qarli. Xo'sh et. Xonada 3 ta qora mushuk bor. Yoniga yana 2 ta oq mushuk qo'shdi. Jami nechta mushuk bo'ldi? Endi senga bir gap aytib qo'y, bolajonim. Oq mushuk bilan qora mushuk chiqishmaydi. Tushundingmi? Qora mushuk yoningdan chiqdimi? Yo orqangga qayt, yo aylanib o't. Qora mushuk chiqqani bu yaxshilik emas. Bu jon savolimga javob bersangizcha maktab o'ynaymiz-ku axir. Menga qara bolajonim, endi mushuk chichqon-pichqoningni qo'y. Boshdan. Gapir, nima xohlaysiz? 3ga 2ni qo'shsa nechchi bo'ladi? Shuni ayting, bo'ldi. Ha, shunaqa demaysanmi? Odamga o'xshab so'raginda 5 bo'ladi, 5. Polbinimizning oldiga orada hech kim kelmay qo'ygandi. Esingizda, a? Qarang, mijozlar yana bo'y ko'rsatib qo'yishibdi. Xush kelibsizlar. Baby mob, do you mean I'm a moon thing? Baby mob, do you mean I'm a fool? Come on. Come on. In around. A Billie Jean. That's all. Oy, va alaykum assalom. Keling. Yaxshimi siz, yaxshimi? Oke. Siz meni qotib qo'ya olasizmi? O'tiring. Siz meni qotib qo'ya olasizmi? Endi gap bunda. O'zi bolalarimiz zo'rga qotda qolmadimi? Siz qana qilib qotda qolding? Yo'q, siz meni to'g'ri tushundingiz. Men hozir 20 yosh bo'lib qolmoqchiman. A, yo'g'i? Hozir necha yoshsiz? 12 yoshdaman. Ha, 12 yoshdasiz. Nega endi qotda bo'lgis kelyapti? Chunki hamma menga ish buyuradi. Bolalar, pulisos qil, non olib kel, magazinga chiqib kel, shu ukangga qara. Tushunarli. Shu o'shancha. Demak, shu ishlarni qilgis kelmayapti? Qilgim kelmayapti. Ha? Oilamdan so'rayman, qachon mamma boshqa ishlarni qilmayman deyapman. Ular aytishdi, katta bo'lib qolsang qilmaysan. Ha, demak, katta bo'lib qolsang qilmaysan, siz katta bo'lgis kelyapti. Hozir 12dasiz. Hozir 12daman. Juda soz. Bo'lmasa 8 yildan keyin keling. Kelishdikmi? Oke, sal g'alatiroq ekansiz. G'alati bo'laman, o'zing g'alatiroq san. Qala qilma san, o'z katta qilib qo'yma, 20 yosh qilib qo'yma. Uning uchun qanaqadir dori tayyorlashim kerak. Xohlasang ertaga keyin bir ana bodybuildinglarni dorisini tayyorlab beraman. Siz folmasiz-ku siz, ana dorilar qilib, mana katta qilib qo'yishingiz kerak.
Etip mi bu? 8 yıldan ki ki. Hop mu? Hop, ki bu. Rahmet. Doktor. Ben. Ben onu takı ol. Hazır karantin. Üyden çıkma, hop mu? Rahmet, hop. Bu pülü çı, pülü çı. Adamlar ki hayır olsa. Üyden çıkma dese, üyden çıkıp yuvala diye. Hatır. Hlorat ki.